Yomgir kar tuy. Itu apa sinde borup tuy itu terus sinde kerap tholan alup. Tang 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 kelup. Ey sabah deb sinde aitse mikrofon kutarlip tipe kesini bop kopti. Ne kerap tu? Ne pas kesir boy. Nazanin deb mikrofon yana kutarlip tipe masir bop kopti. Boy. Çımadım. Deb yana alup. Ne pas kesir Ey sabah degani ki yana ko'tarilib tepib bo'lib qopti. Apparatchiga, "Nima bu mikrofoning?" "Ashulasi ko'tarib ketaveradi u." Desa apparatchi kelib, "Aka, mikrofon ko'tarilib ketmayapti. Siz cho'kyapsiz" deydi. "Siz botyapsiz" deydi. Qarasa, hoppiz mashirgacha loyda turgan emish. To'yda tursam, aqroq qolsa kelib, "Bo'ldi, ha? O'ynamayman." Nima ketsa, og'zim og'rib ketdi deydi. Yo, aytdim-da. O'yinga og'zi nima aloqasi bu? Kulib o'ynash kerak ekan-ku. Kulib o'ynamasangiz pul bermaydi, hayaqlab o'ynaganda ular. Og'rib qolar ekan, har zamonda keyin kel, hayaqlab o'ynaring.